Diqqat! O'zbekistonda propan narxi yana keskin oshdi. So'nggi kunlarda Toshkent shahri va uning atrofidagi hududlarda avtomobillar uchun propan gaz narxi sezilarli darajada ko'tarildi. Avvalroq ko'plab zapravkalarda 1 litr propan o'rtacha 6000 so'mdan sotilgan bo'lsa, hozir ayrim joylarda narx 6700, 6900 so'mgacha chiqib ketgan. Ma'lumotlarga ko'ra, Farg'ona vodiysidagi ayrim oyoqishlarda esa propan narxi allaqachon 7000 so'mga yetgan. Narxlarning bu darajada tez oshishi haydovchilar orasida katta muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Ayniqsa gazda yuradigan avtomobil egalari kundalik xarajatlar oshib ketayotgani, taksi va xizmat narxlari ham qimmatlashishi mumkinligi, gazda yurishning foydasi kamayib borayotgani haqida gapirmoqda. Ko'pchilikning fikricha, agar narxlar shu tarzda davom etsa, oddiy haydovchilar uchun avtomobil saqlash yanada qiyinlashishi mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda esa ayrim foydalanuvchilar benzin qimmat, endi gaz ham qimmat bo'lsa oddiy odam nima qiladi degan savollarni o'rtaga tashlamoqda. Hozircha propan narxining yana oshishi yoki barqarorlashishi bo'yicha rasmiy izoh berilgani yo'q. Ushbu xabarni barcha haydovchi tanishlaringizga yuborib qo'yishni unutmang. Xo'sh, sizningcha propan narxi yaqin kunlarda yana oshadimi yoki tushishi mumkinmi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Poytaxtdagi eng dolzarb voqealar va muhokamalarga sabab bo'layotgan yangiliklarni Toshkentliklar 24 kanalida kuzatib boring.